Doktor Shukrullo Jalilov, tejamkor ruhiy faoliyat, xatolarni qaytarmaslik, xatolardan foydalanish sirlari. Inson doimo bir xil mazmundagi xatolarni qaytaradi. Xatoning vaqt soati, ishtirokchilari va xatoga taalluqli jarayon turli tuman bo'lishi mumkin. Xatoga yo'l qo'ymaslik uchun nimalar qilish kerak? Avvalo xato qilmaslik uchun bajariladigan ish mukammal darajada o'rganilib, shu ishning o'zida kuzatiladigan xatolarni qisman miyada hisoblab tahlil qilish, ularni oldini olish choralari o'ylab chiqilishi kerak. Bajarilayotgan ish xato bo'lib chiqqanda, bu xatoni to'g'rilash yoki unga moslashish va uni hayotiy tajriba sifatida foydalanish imkoniyatlari ishlab chiqilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Inson doimo xatoga, muvaffaqiyatsizliklarga ham aqlan, ham qalban tayyor turishi kerak. Ya'ni xato va kamchiliklarni o'z foydasiga burishni o'rganish zarur. Shunday misollardan biri, bir inson o'z ishonuvchanligi oqibatida katta xatoga yo'l qo'yadi va jinoiy javobgarlikka tortilib, qamoq jazosi beriladi. Bu inson hayotning ozodlikdan mahrum bo'lgan qismini, o'zining hayotdagi yo'l qo'ygan qismatlarini kitob shaklida yozib, o'zi va boshqalar uchun ham katta hayotiy tajriba yaratadi va mashhur bo'lib ketish ehtimoli yuqori bo'ladi. Ba'zi bir jarayonlar avvaldan miyada puxta o'ylanib, ssenariy tuzilishi, bu ssenariyda ishda mavjud yuz berishi mumkin bo'lgan barcha xatolar variantlari o'rganilib, ularga yo'l qo'ymaslik va yo'l qo'yilgan paytda ularni bartaraf etish choralari ham ssenariyda mavjud bo'lishi kerak.